Kompas hamon janubga yo'l ko'rsatyapti. Demak, Aldermon sharsharasidan o'tar ekanmiz. Nima u joyning o'ziga xosligi bormi? U o'rta yerdagi eng romantik joy hisoblanadi. U yerda qanchadan qancha yoshlar bir-birini topishganmi? Bir marta u yerda bo'lganman. Chiroyli joy. Rostdanmi? Kim bilan borgansan? Singlim bilan. Shom paytida quyosh nurlarida tovlangan suv qizil tusga kiradi. Aytishlaricha, u yerda sevishganlarning qalbi aks etar ekan. U Aldermondagi jangda to'kilgan qonning aksi bo'lishi ham gumon. U yerda 200 ta odam o'lgan. Qolganlar o'zini suvga tashlagan, lekin taslim bo'lmagan. Ha, juda romantik joy ekan. Tezroq yursak, balki quyosh botishini tomosha qilishga ulgurarmiz. Bu odamlarni azoblashibdi. Lekin juda qattiq azoblashmagan. Ular dorga osilmasdan jon bergan ko'rinadi. Unda nega dorga osishgan? Buni kim qilgan bo'lsa ham odamlar ko'rishi uchun qilgan. Bu ogohlantirish. Kimda kim odil hukmga qarshi chiqsa shu ahvolga tushadi. Keling, mana buni qara. Oliy hukmdor regent farmoniga binoan. Kim u? Bunaqa unvon yo'q. Bunday muhrdan foydalanishga haqli yagona odam bu rohibona. Unda bu odamlarni o'ldirishga kim buyruq bergan? Hozir sizga faqat 15 dollar tanga to'lay olaman. Hademi qolganini topaman. So'z beraman. O'tinaman. Regent janoblari, yana ozgina muhlat bering. Bir oydan ko'p vaqting bor edi. Qo'lim kesilgani uchun ish topishga qiynalyapman. Don o'g'irlaganing uchun qo'ling kesildi. Urushdan keyin xaxachilik keldi. Oilamdagilar och. Mahkamada aybdor deb topilding. Qo'ling qonunga ko'ra kesildi. Shu jazoning o'zi yetarli emasmi? O'g'ri uchunmi? Don o'g'irlaganingda Ulrich Larsson hududi chegarasini buzding. Bu jinoyat jazosiz qolishi kerakmi? Agar hozir kengashdan rohib oni shu yerda bo'lganda, bunday bo'lishi kerak. Lekin ular bu yerda yo'q, to'g'rimi? Iltimos, shafqat qiling. Senga shafqat qilaman. 15 dollar tanga to'lab uyingga ketaver. Pulim yo'q. Iltimos, ikkinchi qo'limni kesmang. Qo'lingni kesmoqchi emasman. Ertaga ertalab boshini olinglar. Yo'q, o'zimdan meni o'ldirmang. Oilam o'ldirmanglar. Nega sizni chaqirganimni tushundingizmi? Bu yerga vaqtliroq kelishim kerak edi. Fire qo'shini shaharni egallab olgan. Odamlar unga qarshi chiqishga qo'rqishyapti. Hatto ikkinchi darajali sehrgar ham unga qarshi sehrini ishlatsa dorga osilishi mumkin. Menga yordaming kerak, zudlik bilan. Olaroq tumorini ishga solsakmikan? Fire uni qasdiga yashirib qo'ygan. U yerda ular soqchilar qo'riqlaydi. Keyingi mahbusni keltiring. Uni olib chiqaman. Dunyoda sehrgarlar juda oz qoldi, Silas. U yerga borish xuddi o'zingga o'lim hukmini chiqarishing bilan barobar. Rohibonani Aydendriyga qaytarmasak, boshqa ko'plab odamlarga o'lim hukmi chiqarilishi mumkin. To'xta, sehrgar. To'xta, yo'qsa otaman. Richard, dorga osilganlar o'lganiga 2 kun bo'lgan. Qotili kim bo'lsa ham allaqachon ketgan. Uni taniysanmi? U Aydendrildagi 2 darajali sehrgar. Kara. Tanasi sovib bo'lgan. Hayot nafasi yordam bermaydi. Qurolni tushirishinglar mumkin. Kim o'q uzgan bo'lsa ham uning ortidan kela olmaydi. U tumordan foydalangan. Ayron tumori. Bu nima? Aydendrilda saqlanuvchi sehrli qurol.
U yuzlab yillar muqaddam yasalgan. Rohiba onaning yordami zarur bo'lganda, tajribali sehrgar bu tumor yordamida rohibani dunyoning istalgan yeridan topa olishi va u bilan birga uyga qaytishi mumkin. U Aiden Drilldan qochmoqchi bo'lgan ko'rinadi. O'lishidan avval absur o'qishga ulguribdi. U nimadan bir ogohlantirgani kelgan. Muhim narsa bo'lsa kerak. Menimcha bu anavi ikki kishi dorga osgan oliy hukmdor Regan bilan bog'liq bo'lsa kerak. Aytdim, borishim kerak. U bu yerdan yuzlab chaqirim naridaku. Shu tumar yordamida bizni u yerga olib bora olasizmi? Sehrning kuchi faqat sehrgar bilan rohiba onani olib borishga yetadi. Unda o'sha yerda uchrashamiz. Bunga haftalab vaqt ketishi mumkin. Yo'qotilgan har bir kun yer osti hukmdorga foyda bo'ladi. Sen Kara bilan Ashlar toshini izlashda davom et. Men esa Kelly bilan Aiden Drilldan boraman. Istofarga sehrgar va rohibaning yordami kerak bo'ladi. Agar yana uni yolg'izlatsak, Darkin Ralni o'ldirganimizdan keyin sen Aiden Drilldan qaytishing kerak edi. Sen esa menga hamrohlik qilishda davom etding. Burchim meni majbur qildi. Bu mening burchim. Shundoq ham seni uzoq vaqt uyingdan yiroqda bo'lishga majbur qildim. Sen qayerda bo'lsang, uyim o'sha yerda. Avval ham ayrilishganmiz. Va har doim yana birga bo'lish yo'lini topganmiz. Hali olmayotganimdan qattiq afsusdaman. Kaylin? Nima? Nima bo'ldi? Nega hali ham shu yerdaman? Zed qani? Ahvoling qalay? Yangi tug'ilgandik. Afsus, tumorning ahvoli yaxshi emas. Har holda eson-omon yetib keldik. Zed Aiden Drilldan qaytgan bo'lsa, yonida yo'qligini ko'rib ortiga qaytishi mumkin. Qayta olmasa kerak. Zed Aiden Drilldan yarimta tumor bilan yetib olgan ko'rinadi. Agar shunday bo'lsa, Silasga nima bo'lganini ko'rdingiz. Zed tuzoqqa tushib qolishi mumkin. Sehrgar himoyasiz odam emas. Ot topsak, bu yerga bir haftaga qolmay yetib boraman. Yolg'iz ketolmaysan. Bu juda xavfli. Kara ikkimiz birga boramiz. Lekin ko'ngil qarama-qarshi tomonni ko'rsatyapti-ku. Zedning xavfsizligiga amin bo'lishimiz bilan ortga qaytamiz. Ketdik. Silas tumorni o'g'irlasa o'lishi mumkinligini bilar edi. Bunaqa fidokorlik hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Bu kimning soqchilari? Shahzoda Fayronniki. Shahzoda Fayron? Keltonlik. Bral o'lgandan keyin Fayron dahaliklarni Keltondan va Aiden Drilldan haydab yubordi. Keyin kengash a'zolarini zindonga tashladi. O'zini esa oliy hukmdor regent deb e'lon qildi. Galimar yaqindagi o'rmonda ikki odam dorga osilganini ko'rdik. Bittasida Aiden Drill muhri bor edi. Fayronning kishi. U qonunlarini amalga oshirish istagidagilarga mansab berib qo'ydi. Uning qonunlari shafqatsiz va jarimalarga boy. Odamlar jarima to'lay olmasa, hammaga ibrat sifatida qatl qilinadi. Yetarlicha eshitdim. Shahzoda Fayronni qayerdan topsam bo'ladi? Xo'sh. Ushbu yosh xonim qanday jinoyat sodir qilgan bo'lishi mumkin? Shaxsiy masalada keldim. Yaqinroq kel. Senga qanday yordam berishim mumkin? Taxtimni bo'shatib qo'yishing mumkin. Buyuring, bekam. Odamlaringga qimirlamaslik buyur. Kimdaki bunga azor bersa o'ldiraman. Rohiba ona Aiden Drilldan qaytdi.
Endi hamma jinoyatchi mening oldimda javob beradi. Yo'qsa boshingizga shahzoda Fayronning kuni tushadi. Uning hamma farmonlari mening tarafimdan tasdiqlanadi. Endi adolatsiz jarimalar va qatllar bo'lmaydi. O'rta yerda qonun ustuvorligi tiklanadi. Nega tabassum qilyapsan? Shunchaki o'ylayapman. Nima haqida? Xo'sh. Zetdan xavotirlanayotgan bo'lsam ham, boshqa tomondan tumor ishlamay qolganidan xursandman. Aydindirilga sen bilan birga borishni orzu qilardim. Kechiring, boshqa bunday qilmaymiz. Sen Aydindiril qonunini buzding. Jarima to'lamasang qatl etilasan. Kim bo'lsa uchun? Ularni qo'yib yuboring. Aralashishga haqqing yo'q, istopar. Biz Aydindirilning oliy hukmdori farmonini ijro etyapmiz. Ularni hoziroq ozod qil. Qilmasam-chi? Tezroq ketinglar. Sen rohiba emassan. Nima bo'ldi? Nega uni sehrlamading? Sehrlay olmadim. Nima? Sehr kuchim. It's gone. Yo'qoldi. Anchadan beri o'zimni yomon his qilayotgandim. Endi sababini bildim. Bu tumor voqeasiga bog'liq bo'lsa kerak. Richard ilgari hecham bunday bo'lmagan. Hech qaysi rohibada hech qachon. Balki buni tuzatishning yo'li bordir. Rohibaning sehri shunchaki tuzaladigan narsa emas. Agar sehrim bo'lmasa, o'zimni rohiba deya olmayman. Hoy. Aydindirilga boramiz. Zedni topamiz. Zedning hatto tirikligini ham aniq bilmaymiz. Zedni o'ldirish uchun singan tumordan kattaroq kuch kerak. Menga ishon. Do'stlarimizdan otlarini berib turishlarini so'radim. Ular yo'q deyishmadi. Bu yerga qancha tez borsak, Zedni shuncha tez topamiz. Ketdik. Shahzoda Fayronning ushbu farmoni juda shafqatsiz. Qatl etish hukmi bekor qilindi. Tashakkur, rohibona. Kelin, menimcha bu odamning yo'qotgan narsasini qaytara olamiz. Bir daqiqa Zed. Uning qo'li don o'g'irlagani uchun kesilgan. Majbur bo'ldim, oilamni boqish uchun. Lekin boshqa oilaning donini o'g'irlading. Ha, gapingiz to'g'ri. Aydindiril qonuniga ko'ra o'g'rining qo'li kesilishi kerak. Sehrgar qo'lingni tiklashiga izn bera olmayman. Ishonching komilmi? Qat'iy qaror qildim. Avvalgi paytidan ancha o'zgaribdi. Bugun ertalab o'zgarib qoldi. Odamlarim deyarli barcha jarimalarni qaytardi. Hammasini qaytarmaguncha to'xtatmasliklarini buyurdim. Mendan mamnunmisiz, bekam? Hozircha. Ozod etilgan mahbuslarning uyiga salomat yetib borishini ta'minlang. Xo'p bo'ladi. Zed, vaqtichalik qilayotgan bo'lsangiz kerak deb o'yladim. Rohiba ona Aydindirilda adolat tiklayotganini ko'rgim keldi. Vaqtichalik kutib turadi. Isloq qiladigan ishlar juda ko'p.
Nega ana u yigitning qo'lini tiklashiga izin bermading? U boshqa oilaning donini o'g'irlagan. Qo'li bo'lsa ishlab qarzini uzgan bo'lar edi. Aydindiril qonuniga ko'ra, bu qonunlar yuzlab yillardan beri e'tiborga olinmayotganini yaxshi bilasan-ku. Ha. O'rta yer qanday ahvolga kelib qoldi? Zed, men bu yerga o'g'rilar va mayda jinoyatchilarni afv qilish uchun kelmadim. Men bu yerga poraxo'rlikka chek qo'yish va qonun ustuvorligini tiklash uchun keldim. Hamma qonun oldida teng bo'lmasa, uning kuchi yo'qoladi. Bilishimcha, o'tmishda ancha shafqatliroq edingiz. Rahmdil bo'lish sizga yo'l ochib bermasligi kerak. Meni asossiz hukm chiqaryapti deb o'ylayapsizmi? Yo'q, unday emas. Shunchaki men bilgan kelin avval boshqacha edi. Ilgari mening vazifam Richardni himoya qilish edi. Bu yerda men hukmdorman. Meni odamlar hurmat qilish kerak. Meni hurmat qilsangiz kerak-a? Doim hurmat qilganman. Thank you. Rahmat. Richard. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Albatta. Tinchlik. Hammasi joyida. Shunchaki sen bilan gaplashib olishim kerak, xola. Biz sayr qilib kelamiz. Uxlay olmayapman. O'ylab qoldim. Endi sehrimga bilaman. Lekin yo'q. Richard, men u haqda gapirmayapman. Bundan buyon sehrim tiklanadimi, yo'qmi bilmayman. Right now. Meni chaqirtirdingizmi, bekam? Sehrlanishingdan avval juda ochko'z eding. Xudbin ham. Noqonuniy uslubda boshqarding. Kechiring, bekam. Shunday bo'lsa ham, qattiqqo'llik bilan hukmdorligingni namoyon qila olding. Aydindirildan xaraliklarni haydab yubording. Kengash ishini osongina tugatding. Sen qirollar va buyuk jangchilar avlodidansan. Sen bo'lajak rohibaga ota bo'lishga loyiq odamsan. Bekam, bu men uchun sharaf. Siz bilan oila qurish men uchun baxt. Juda soz. Bu Aydindiril, biz tog' orqali yursak, Kayl daryosidan o'tishga hojat qolmaydi. Yuqoriroqda ko'prik bor, vaqtdan yutamiz. Unda o'sha yo'ldan yuramiz. Boshinga bar kelishib qopti. Bu yerda nima qilyapsizlar? Tog' orqali borsakmi-kan yoki daryoni kechib o'tsakmi-kan deb suhbatlashayotgandik. Richardga qo'l tekizganingni ko'rmay. Shunchaki sochidagi bargni olib tashladim. Sehrimdan ayrilgan bo'lishim mumkin, lekin hali ham ko'zlarim bor. Ko'rganimni aytayapman. Richard bilan munosabatlarimizni ko'ra olmayapsan. Nega ko'ra olmayman? Unga qanday qarashingni sezmaydi deb o'ylaysanmi? Sen uchun o'lishga tayyorman, Richard. Menga nima xizmat bor, Richard? Uni doim yaxshi ko'rgansan, tan ol. Kaylinni yo'q joydan muammo chiqaryapsan. Richard, u seni avrab olmoqchi. Uni mursidlardan qutqarganingdan beri atrofingda girdikapalak bo'lyapti. Hech kim meni qutqarmagan. Kara, uni o'zingga og'dirib olishingga men xalal beryapmanmi? U hech qachon seniki bo'lmaydi. Agar xohlasam, uni allaqachon avra bo'lardim. Kelin, noto'g'ri o'ylayapsan. Kara hech narsa qilmadi. Nega doim uni himoya qilasan? O'zingni bos. Uni sevasam? Javob ber. Kelin. Mayli. Juda soz. Xohlasang, u bilan qolaver. Birga baxtli bo'lasizlar degan umiddaman. Kelin, to'xta. Kelin.
Kechir. O'ylamasdan ish qildim. Nega Karaga bu gaplarni aytganimga hayronman. Karadan xavotir olma. Nega bunaqa qilding? Shunchaki. Uni yoningda ko'rib qo'rqib ketdim. Mendan ko'nglim sovib qoladi deb o'yladim. Qanaqasiga ko'nglim soviydi? Nega Aydindirilga borgin kelyapti? Sehrim tiklanishini xohlaysanmi? O'g'onda birga bo'la olmaymiz-ku. Sehr kuching tiklanishini xohlayman. Chunki u sening bir qisming. O'zing ham shuni xohlaysan deb o'ylagandim. Nima bo'lganda ham, men faqat seni sevaman. Yerdagi tirqish yopilib, dunyo xatardan xoli bo'lgandan keyin faqat sen bilan birga bo'lishni xohlayman. Hozir ham birga bo'lishimiz mumkin-ku. Nimalar deyapsan? Richard, bashoratda aytilishicha, to'g'ri rohiba onaning yuragi urib turar ekan, hukmdor g'olib bo'lolmaydi. Men bor yo'g'i tirik qolsam bo'lgani. İkimiz biror qafsa joyga yashirinib olishimiz mumkin. Haqiqat qilichini Karaga beramiz. U Aydindirilga borib, qilichni Zedga topshiradi. U yangi istapar tayinlaydi. İkimiz oddiy odamlardek yashaymiz. Farzandlar ko'rishimiz mumkin. Kelin, men o'z burchimdan voz kechmayman. Nega burchingni hamma narsadan ustun qo'yasan? Baxtimizdan ham ustunmi? Men bilgan Kelin o'z baxtidan ko'ra dunyoning kelajagini ustun qo'yar edi. Balki endi bizning navbatimiz kelgandir. Ikkimiz istagan narsamizga erishishimiz mumkin. Quloq sol. Senga nimadir bo'lgan. Sen nafaqat sehringdan ayrilding. Boshqa narsangdan ham judo bo'lding. Hammasi joyida. Hammasi joyida emas. Bema'ni ayblovlar qo'ya boshlading. Burchimizdan voz kechishimizni aytyapsan. Richard, men shunchaki seni qattiq sevaman. Sendan ayrilolmayman. Ayrilolmayman. Mendan ayrilmaysan. Agar meni sevsang, menga ishonishing kerak. Senga nima bo'lganini bilmayman, lekin buni tayiga yetish kerak. Menga ishonasanmi? Unda agent yo'lga borishimiz kerak. Kengash vakillari kelganda huzurimga kirishsin. Kalin, gaplashib olsam bo'ladimi sen bilan? Bizni xoli qoldir. Kecha vaqt chog'lik qildingizmi? Ha, xavotirli mishmishlar quloqimga chalindi. Rohiba ona shahzoda Ayringa turmushga chiqmoqchi ekan. Bunday gap tarqatib yurganlarga buni tuhma deb aytdim, lekin uning hadib atrofini girdi kapalak bo'lish ishlarda shubha uyg'otadi. Bu mishmish emas. Kelin, bunday bo'lishi mumkin emas. U sehrlangan. Talablarga javob beradi. Axir Richard nima bo'ladi? Richard bilan birga bo'lolmasligimni bilasiz-ku. Sehrim uni yo'q qilishi mumkin. To'g'ri, uni sevgani uchun bunday qilishga jur'at qilmasding. Sevgi degan tuyg'u menga begona. Mening burchim bor. Rohibalar avlodini davom ettirishim kerak. Richard buni tushunadi. Siz ham tushunasiz. Buni tushunaman. Lekin bu ishda shoshqaloqlik qilish, yana u bilan kengash a'zolari sizni ko'rishmoqchi bekam. Kirsin. Zed, bu narsa sizni bezovta qilmasligi kerak. Rohiba ona, o'rta yer kengashi a'zolari to'planishdi. Juda soz. Kengash a'zolarining beparvoligi tufayli shahzoda Fayron mening taxtimni egallab oldi va o'rta yerda zulm urug'ini sochdi. Kengash a'zolari o'z navbatida o'zining ojizligini namoyish qildi. Ular tarqatib yuboriladi. O'rta yerda adolat o'rnatish uchun faqat bitta boshqaruvchi kifoya. Ya'ni men. Tumor yordamida bu yerga kelganimizda senga nima bo'lganini bilmayman, lekin nimadir bo'lgan aniq. Kelin, bu sen emassan. Zed, bu yerga salomat yetib kelishim uchun birga kelgandingiz. Men salomatman. Endi Kara bilan Richardning yoniga qaytib, ashklar toshini topishga yordam berishingiz mumkin. Shuni bilib qo'ying. Aydindirilda qolgingiz kelsa, mening hukmimni boshqa muhokama qilmaysiz. Ancha kundan beri tishimni tishimga qo'yib yuribman, lekin ortiq jim tura olmayman. Kelin amnini yaxshi bilaman. Kelin emas.
Rohiba onaning o'rniga boshqasi taxtga o'tirdi deb o'ylayapsizmi? Bu yerga uning hamrohligida keldim. Tumor singanda nimadir sodir bo'lgan. Sarodagi sehrgarlar kitoblarni ko'rib chiqdim, lekin javob topa olmadim. Unda nima qilishni maslahat berasiz? Hukmronlik qilishiga yo'l qo'ymaymiz. Sehrgarlar unga ziyon yetkazmay tutqunlikda ushlab turishi mumkin. Sehrgarlarning rohiba onaga qarshi qo'yish xiyonat deb baholanadi. Men boshqa chorasini ko'rmayapman. Men ham. Ehtimol ikkinchi darajali sehrgardirman, lekin aynan siz menga qo'qqisdan ish ko'rishni o'rgatgandingiz. Soqchilar! Parferon! Nega? Siz bekamga qarshi fitna uyushtirmoqchi bo'ldingiz. U meni kecha sehrlab oldi. Bu odam xoinlik qildi. Rohiba ona sifatida adolat bilan boshqarishga qasam ichganman. Xoinlik kabi jinoyatlar adolatli boshqaruvga tahdid soladi. Bunda ish sodir bo'lganda xalq jabr ko'radi. Bu odamni uzoq vaqt tanigan bo'lsam ham qonun oldida hamma barobar. Hamma adolatli hukm qilinishi kerak. Hech kim, hatto birinchi darajali sehrgar ham. Kim u? U sensan. Zeddiku Zulzor Ander rohibonini taxtdan ag'darishga uringani uchun tongda dorga osiladi. Biroq chora ko'rishimiz kerak. To'xta. Seni ko'rib qolishmasin. Axir bu soxta rohiba Zedni o'limga hukm qildi. Uning soqchilari hamma yerda bor. Madomiki u Zedni hibsga oladigan darajada kuchli ekan, undan har narsani kutish mumkin. U meni emasligini aytaman. Bunga ishonchim komil emas. Bu nima degani? Menimcha nafaqat tumor ikkiga bo'lingan. Faqat mendan izoh so'rama. Zedni qutqarishimiz kerak. Bunday yo'l bilan emas. Unda qanday qilib unga yaqinlashamiz? 7 yillik og'ir mehnat. Keyingi arzdorni keltiringlar. Rohibona? Richard. Seni Edinburgh'da ko'raman deb o'ylamagandim. Nega kelding? Sendan xavotir oldim. Bu andan ham. Afsus, Richard. Zed xavfli bo'lib qoldi. Meni taxtdan ag'darmoqchi bo'ldi. Uni xoinlikda aybdor deb e'lon qildim. Zed unda emas. Ishonchim komilmi? Doim ishonchim komil. Noyob qobiliyatim bor. U tongda o'ladi. Sen esa toshning tashing kerak. Hayotimiz senga bog'liq. Ha, rohiba ona. Biroq buvam o'lishidan avval uni bir ko'rsam degandim. Menimcha, bunga haqqim bor. Soqchilar, istoparni zindonga boshlab boring. Albatta, buning bog'liqligi bor. Vahli rahat şunup yetkenimde. Nemanı çüngeninizde. Tumarcı da kuşlu buyum. Bu baş rahibanın yüreğine bağlı. Onu dünyanın istegen yerde tabağladı. Bu yeri kele yapkenimizde. Kelinin yüreği itkilerini yapken idi. Onun bir kısmı yanında kalışını isteyatken idi. Yanında kaldı. Kaysi bir hakiki kelin. Hiç kaysi. Düşünmedim. Hammamizda burch va xohish, aql va hissiyot kabi ziddiyatlar bor. Ular doimo o'zaro muvozanat saqlaydi. Ikkalasi vujudimizda yaxlitlikni tashkil etadi. Shundaymi? Bu qanday sodir bo'ldi? Kelin ich-ichidan qolishni istagandi, lekin burchi uni ketishga undadi. Tumor singanda mashqing yoningda qoldi. O'rta yerga xizmat qilishga qasam ichgan rohiba esa bu yerga keldi. Ularni birlashtirishning yo'li bo'lishi kerak. Tumor bo'laklarini birlashtirish orqali qilsa bo'ladi. U holda qo'llarimdan foydalanishim kerak. Sizni bu yerdan ozod qilaman. Qanday qilib? Hozir rohiba ona faqat bitta maqsad intizayotganini aytdingiz. Hukm ijro etilishidan avval Zed nomidan gapirmoqchiman. Gapirishga haqing bor. Zedni o'limga hukm qilsang, u hayotida qilgan muhim ishlarini baholay olmaysan. Ularni sanab chiqaymi? Xo'sh.
Zed nimalar qilganini juda yaxshi bilaman. Lekin gap shundaki, u meni taxtdan ag'darmoqchi bo'ldi. U qonunni buzdi. Sen rohibonasan, seni so'zing qonun. Men Aydendriy qonunini bosh qonun deb bilaman. Aydendriy qonunini o'qiganman. Uni birinchi rohibona yozgan. U rahimdilik bilan sayqal topmagan adli ishlari haqiqiy emas deb aytgan. Birinchi bosh rohiba Magda Siriusning dushmanlari bo'lmagan. U zarurat tug'ilganda odam o'ldirgan. Ha. U shuningdek rohibalardan tug'ilgan o'g'il farzandlarni o'ldirishga buyurgan, chunki ularda sehrni jilovlab turuvchi rahimdilik yetishmas edi. Ayol ekaningga shubha qilyapsanmi? Yo'q. Lekin senda rahimdilik tuyg'usi zarracha ham yo'q. Chunki sen aslida rohibona emassan. Sen kimligimni bilasan, Richard. Mehribonligingni, oqilonligingni, rahimdilligingni bilaman, lekin senda bu xislatlarni ko'rmayapman. Chunki bu xislatlar faqat unda bor. Bu hila. Bu hila emas. Sen ketganingdan beri u yonimda bo'ldi. Tumor ishga solinganda sen ikkiga ajralding. Ehtimol senga sehring, o'tkir zehning qolgandir, lekin qolgan xislatlaring unda bor. Sening qalbing, rahimdilliging, mehribonliging. Rohiba onaga ularning bari kerak. Zed buni tuzata oladi. Ikkovingizni birlashtirishi mumkin. Sizlarni yana yagona odamga aylantiradi. Lekin to bir vujudga birlashmas ekansizlar, hukm chiqarishga haqqing yo'q. Hamma gap shunda. Ha, gaplaring to'g'ri deylik. Senga g'amxo'rlik qilgan qismim endi menda bo'la qolsin. O'sha sen aytgan rahimdil qismim majburiyatlarimni bajarishga xalal berib kelgan. U bo'lmasa men yaxshi hukmdorman. Odil hakamman. Kuchli rohibaman. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Menga uning keragi yo'q. Agar Zed sizlarni yana birlashtirishga yo'l qo'ymasa, bu ayolni sehrdan mahrum qilgan bo'lasan. Shu adolatdanmi? Xo'sh, gapir. Uning sehri yo'qmi? Unda Richard bilan birga bo'lishing mumkin ekan. Nimadir yetishmayapti deb o'ylayapsanmi? Rohibaga yolg'on gapirolmaysan, buni bilsang kerak. Yo'q. Hech qanday yetishmovchilik sezmayapman. Agar mening bir qismim bo'lsang, qaytishingni istamayman. Burchimni muhabbatdan ustun qo'yadigan bo'lsam, bu menga kerak emas. Bu Richardga turmushga chiqishimga to'sqinlik qilsa kerak yo'q. Men senga uylanaman deganim yo'q-ku. Fikring o'zgaradi. Qanday bo'lishimni istasang, shunday bo'laman. Burchingdan voz kech demayman. Tarani singlimdek yaxshi ko'raman. Istasang, u bilan birga yashashimiz ham mumkin. Meni avvalgidek sevasan. Uni ko'ryapsanmi? Aqlini yo'qotgan. Sen ham yo'qotgansan. Richard. Bilaman, sen o'zing sevgan o'sha kelinni sog'ingansan, lekin o'zing istagan narsaga erishishing uchun ikkita mutlaqo boshqacha shaxsni yo'q qilishga haqqing yo'q. Qarorim qat'iy. Vazifangni davom ettir. Uni ham olib ket. Zedni ozod qilmasang, hech qayerga ketmayman. Unda rohiba onaga qarshilik qilganing uchun hibsga olinasan. Uni hibsga oling. Yo'qlarim hamon yo'limga to'g'anoq bo'lyapti. Yo'q. Bu yo'ringizga.
yengeçke yordam ber. Ahmoqlik qilma Kara. Meni bir qizim seni o'ldirishi mumkin. Bekam. Richardni himoya qilish uchun o'lishga tayyorligimni aytgandim-a? O'lmasdan ham himoya qila olarkanman. Qurollaringizni tashlanglar. Yo'qsa uni o'ldiraman. Bekam, qona qoling. U sizni o'ldirib qo'yadi. Richard bunga yo'l qo'ymaydi. Siz sizlarni birlashtirish uchun ikkovingiz tirik bo'lishingiz shart demagandim. Yolg'on aytyapsan. Nahotki. Uni qayerdan bilasan? Uni o'ldirmang. Bekam, iltimos, ular aytganini qiling. Qurollaringizni tashlanglar. Zedni ozod qil. Hoziroq. Ozod qilaman. Lekin menga ziyon yetkazishdan avval homilador bo'lishim mumkinligini hisobga ol. Lekin men ham homilador bo'lishim mumkin. Kimdan? Hech biringiz homilador emassiz. Axir men Fayronga turmushga chiqdim-ku. Sizlar shunchaki sehrli nusxasizlar xolos. Shuni hisobga olsak homilador bo'la olmaysizlar. Rost gapirayotganimni bilasan. Richard, iltimos, uni o'ldirma. Agar meni sevsang, o'rta yerni muhofaza qil. Boshlang. Polaron, Ramnebali, Ashikan, Umorana. Kelin. Aydin Drildamız mı? Ha. Aydin Drildamız. Tuzuk musun? Tuzukman. Keçir beni dostum. Uzurga hojat yo'q. Agar u sehrdan xalos bo'lgan bo'lsa, demak, ikkita ayolni o'ldiribmiz-da. Alohida yashashi kerak bo'lmagan ikki ayolni. Nima haqida gaplashyapsizlar? Rostdan ham esingda yo'qmi? Nima esimda yo'q. Richard, shunaqa gaplarni aytyapsan-ki, yaxshi ham esimda yo'q ekan. Hamma niyatimga yetdimmi? Unutilmas xotiralar qoldirding. Zed qachon meni birlashtirganda, sen ham bir narsadan mahrum bo'lding. Kelin, agar seni bu ko'yga tushishingni bilganimda, buni oldin olardim. Bilaman. Hammasi o'tmishda qoldi. Injiqligim yoqdimi? Ha, yoqdi. Lekin menga bor holingcha yoqasan. Xullas, menga hamma jihatlaring yoqadi. Hammasi. Richard, agar meni to'xtatmaganingda, Zedni qatl qilgan bo'lardim. U sen emas eding. Har holda bu yerda tartib o'rnatish imkoniga ega bo'ldim. Qolmoqchimisan? Yo'q. Kengashni tiklab, singlimni chaqirtirmoqchiman. Shunda Aydin Dril rohibasiz qolmaydi. Agar yordamim kerak bo'lsa, Alfiron tumorni ishga soladi. Agar qolishni istasang, seni tushunaman. Qalbim doim ikkilanib yashaydi. Lekin faqat bir joyda bo'la olaman. Hozir yoningda bo'lishni istayman.